Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz tinglovchilar. Farzand tarbiyasida onaning o'rni 3-qism. Bugungi videomizda inshaalloh men sizlarga yana ikkita ona o'z farzandlarining o'qishga bo'lgan mehrlarini turli yo'llar bilan oshirgan va ularni o'z sohalari mutaxassisi bo'lib yetishlariga sababchi bo'lgan onalar haqida so'zlab bermoqchiman. Eng avvalo hammamizga ma'lum bo'lgan taniqli Imom Malik, faqih olim Malik ibn Anas ning onalari haqida so'zlayman. Malik ibn Anas olim bo'lishlariga ishtiyoqlarini uyg'onishiga sababchi bo'lgan onalari ekan. Men o'qigan manbaga ko'ra, aslida yoshlik chog'larida Imom Malik qo'shiqchi bo'lishni istagan ekanlar. Ammo ularning onalari ularga chiroyli kiyimlarni, olimlarning kiyimini kiygizib, turli xil xushbo'y hidlarni surib, ularni o'qishga bo'lgan qiziqishlarini uyg'otgan ekanlar. Imom Malik o'z jiyanlariga onalari haqida shunday deganlar: Men onamdan ko'chaga chiqib dars tayyorlashim uchun ruxsat so'rar edim. Ular olimlarning kiyimini menga kiydirib, keyin chiqib o'qishimga ruxsat berar edilar. Yana boshqa bir rivoyatda mening onam menga bejirim chiroyli liboslarni kiydirardilar. Boshimga uzun mato, salla o'rab qo'yardilar va keyin menga endi siz chiqib ilm oling, yozing deb aytardilar deb rivoyat qiladilar. Yana bir boshqa rivoyatda mening onam doimo menga salla o'rab, menga olimga bo'lgan muomalani ko'rsatib, endi Robbiyaning huzuriga bor va undan ilmdan oldin ko'proq uning odob axloqini o'rgan deb aytardilar deb rivoyat qiladilar. Imom Malikni o'qishga bo'lgan qiziqishlari shunchalar kuchli bo'lgan ekanki, Ibn al-Qosim ular haqlarida Malik uyning tomi yiqilib tushgunicha o'qishda davom etdi deb rivoyat qilganlar. Keyingi insonning onasi hozirgi bizning davrimizda yashagan mashhur insonlardan bo'lgan Ben Carson, neyroxirurg. Bu inson orqa boshi biriktirilgan egizaklarni birinchi muvaffaqiyatli ravishda jarrohlik yo'li bilan ajratgan inson, shifokor hisoblanadi. 1987-yilda bo'lib o'tgan bu operatsiya taxminan 20 soat davom etgan va u 70 kishidan iborat jarrohlik guruhini o'zida jalb qilgan operatsiya hisoblanadi. Ben Carson o'z onasi haqida shunday deb aytadi: Mening onam yoshligimda menga "Beni, agar o'qishni o'rgansang, bilmoqchi bo'lgan hamma narsani o'rganishing mumkin" deb aytardilar. Sonya Carson Ben Carsonning onasi bo'lib, Sonya Carsonning ikkita o'g'li bo'lgan. Ulardan biri albatta Ben Carson edi. Bir kuni uyga kelib, o'g'illariga televizor ko'rishni cheklab qo'yadi va ularni jamoat kutubxonasiga olib boradi. Bu tanlov ularning hayotida katta o'zgarishga sababchi bo'ladi. Ben Carson aytishiga ko'ra, har hafta Sonya Carson, Ben Carsonning onasi o'g'illaridan kutubxonaga borib ikkita kitobni o'qib tugatib, shu kitob haqida bir hisobot yozishlarini talab qiladi va u o'zi ularning hisobotlarini har hafta kechalari shamchiroq yordamida tekshirib baholaydi. Keyinchalik o'g'illari bilib qolishsa, aslida onalari ular yozgan hisobotlarni o'qiy olmagan ekan. Chunki ularning onalari savodsiz, maktabga chiqmagan inson bo'lgan. Ammo shunda ham ular hisobot tayyorlashlari uchun, o'qishga bo'lgan qiziqishlari yo'qolmasligi uchun hisobotlarini baholayotgandek qilib ko'rsatgan o'zini. Endi biz ham aziz tinglovchilar bir fikr qilib ko'rsak, ba'zida bizning ham farzandlarimiz o'qishga bo'lgan qiziqishlarini yo'qotishlari yoki tengdoshlariga qaraganda oqsashlari yoki bir o'qishdan boshqa bir narsalarga chalg'ib qolishlari mumkin. Ammo biz har doimgidek eng avvalo Allohga nisbatan umidimizni yo'qotmagan holda va albatta ilm bu kuchligini unutmagan holda farzandlarimizni turli yo'llar bilan o'qishga qiziqishlarini uyg'otishga harakat qilishimiz kerak. Albatta hammamizga ma'lum bo'lgan Alloh taoloning birinchi amri ham iqro, ya'ni u o'qiydi.
Bilamizki, o'qigan, ilm olgan, izlangan inson hech qachon xor bo'lib qolmaydi. Va biz farzandlarimizni o'qishga bo'lgan qiziqishlarini uyg'onishiga sababchi bo'lsak, ertaga kelajakda Allohning izni ila ular bizga faqatgina tashakkur aytishadi. Shuning uchun azizlar, kelinglar o'qishda, ilm olishda davom etaylik va farzandlarimizni ham bunga, o'qishga, ilm olishga, muhabbatlarni uyg'otishga harakat qilaylik. Allohning izni ila.